Yig'lamak ko'z yosh to'kib, qayg'u alamga cho'kib, gunohlarini kechirar Alloh o'zi qo'llaydi. Boshing egma baland tur, bandasidan bo'lma qarz, duo qilib so'ramas, Alloh o'zi qo'llaydi. Hammamiz Alloh qo'llasin. Ashrof Qurbonov, Aspi Noyai Dang'ara, Raimberdi Palavon, Dutta Serka, Dussat Somoniya Moraka, Marai Poyona, Arman Palavon, Uzbekistan, Aspi Abdumannon Palavon, Noyai Maschon, Aspi